Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugun mana 2022-yil 22-iyul haftaning muborak juma kuni. Hammani juma yom bilan tabriklaymiz. Hurmatli kanalimiz a'zolari, bugun mana biz video rolik tayyorlamoqdamiz. Ya'ni chorva uchun ozuqa tayyorlash, ya'ni jodi anjomlarini ishlab chiqarish hamda ularni sotish bo'yicha. Mana bugun mana shu Bo'yda tumani, Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Qo'ng'irot qishlog'idan videorolik tayyorlamoqdamiz. Hozir biz sizlarga bu yerda jodilarning narx-navolari hamda ularni ishlash jarayoni bilan tanishtirib o'tamiz. Hormang Baxtiyorjon, tuzimisiz? Ahvolingiz yaxshimi, olyapsizmi? Mana shu chorva boqib turgan fuqarolarimizga, obunachilarimizga ko'plari jodi chiqaring deb bizga iltimos qilishgan edi. Mana shuni narxi hamda ishlash jarayoni bilan biz bir tanishtirib o'tsangiz degan edik. Bu jodi nechta turga bo'linadi? Hozir mana shu. Ikki tur aka. Aha. Kattasi bor, kichkinasi bor. Mhm. Kichkinasini narxi 550 kelishtirib beramiz, buni 700 ming kelishtirib beramiz. Bu kattasi. Bu katta mi, nimasi katta bunisi? Kalsos katta, pichog'i. Mana shu pichog'i nimadan bo'ladi? Pichog'i sirkularga erradan bo'ladi, materiali stal bo'ladi. Aha. Qani? Aha. Qani 1.40. Hamma nima qirqa uradi? Poya. Eng qiyini o'zi qog'oz qirqishdi. Aha. Buni ham qiynalmasdan qirqish kerak. Zo'r ekan mana kanal obunachilari. Mani o'zim ham mana shu xuddi mana shu jodidan ishlataman, sababi elektrskiy jodim ham bor. Hozir havoni issiq kunlarida u juda ham somonni maydalab yuborganini hisobiga oxirga solsak, oxirda u somon achib qolyapti. Keyin mollar yemayapti. Bunda bo'lsa bu xohlagan razmerda boshqada qirqilaveradi. Misol uchun o'sha sharoitga qarab qirqilaverar ekanda bu necha? Misol rosa kalta 40-chi. O'zining koniga bog'liq. Aha. O'zanti ham qirqiladi. Ham bu ertalabda badan tarbiya ekanda. Mana shu necha pul anashi ko'rib turganimiz, ishlab turganimiz? 700 ming kami bor, kelishtirib beramiz. Aha. U kichkinasi qayda? Kichkinasi qanaqa? Aha. Unga bir vaqt paya sig'ar ekan-da bemalolar? Qo'yaradi bemalolar. Beda barcha nima qirqilaveradi. Faqat o't uchun moslangan. Hop chiqinchi. Mana kanalimiz obunachilari, kimga nechta kerak bo'lsa mana shu yerda jodilar bor. Mani o'zim ham xuddi shu jodidan ishlataman. Sababi yaxshi narsa ekan, zo'r ekan. O'zim ayni damda hozir shu jodini mana shu nimasini o'tkillatgani keldim. Shu 2 yildan buyon foydalanganim uchun sal o'tmas bo'lib qopti. Hatto olyapti-yu. Jindi o'tmas bo'lganini hisobiga chaqlatgani keldim. Bunisi kichkinasi-a? Endi farqi mana shu kalsov bilan jindi nimasi ekan-da? Buni ham 40 kishi bor qil. Qoyil zo'r. Buni narxi nech pul dedingiz? Buniki 550 kami. Kami bormi ozgina? Kamaytirib beramiz. Surmasa nech pul ekan? 280, 500 atrofida qilgan. Dastavka qilib beriladi, qaytga bo'lsa. Dastavka qilib beramiz, kelishilgan ham. Aha. Bo'ldi mana kanalimiz obunachilari. Mana shu jod apparatlarini qayerga bo'lsa dastavkasini qilib berishadi. Albatta kelishilgan holda. Hozir qatnaydigan voha taraflarga, nima taraflarga qatnaydigan avtomobillar ko'p, yuklab berib olaveradi tepasiga. Bu hech qancha pul yo'l kirani hech qancha olmaydi. Mana shu apparatlarni olishlarini hammaga tavsiya qilib qolamiz, sababi zo'r. Ham o'zingiz uchun, sog'lig'ingiz uchun ham yaxshi. Ertalabda badan tarbiyaga ham yaxshi narsa ekan-a. Shuning bilan mana shu video roligimiz tamom. Hammani chorvasiga Alloh baraka bersin. Sog' bo'linglar.